birodar, dunyoning ishlari ajab. Tikan ham sanchilmas hatto besabab. Ey birodar, dunyoning ishlari ajab. Tikan ham sanchilmas hatto besabab. Demas sen bir taraf va men bir taraf. Avval o'zing taraf bo'lganlardan qo'rq. Demas sen bir taraf va men bir taraf. Avval o'zing taraf bo'lganlardan qo'rq. Kimki qilmas ekan o'z-o'zin hurmat. Ulardan kutmagin yaxshilik himmat. Kimki qilmas ekan o'z-o'zin hurmat. Ulardan kutmagin yaxshilik himmat. Ko'nglida kirlari bordur qatma-qat. Gah desa qo'linga qo'nganlardan qo'rq. Ko'nglida kirlari bordur qatma-qat. Gah desa qo'linga qo'nganlardan qo'rq. Omading chopsa gar sochlaring yular. Egilib bukilib kelganlardan qo'rq. Omading chopsa gar sochlaring yular. Egilib bukilib kelganlardan qo'rq. Ular odamzodning fosiq noni ko'ri. Erkagi qul erir, ayoli churi. Bir yumalab olib bo'lgaylar bo'ri. Gah desa qo'linga qo'nganlardan qo'rq. Bir yumalab olib bo'lgaylar bo'ri. Gah desa qo'linga qo'nganlardan qo'rq. Ey birodar, dunyoning ishlari ajab. Tikan ham sanchilmas hatto besabab. Demas sen bir taraf va men bir taraf. Avval o'zing taraf bo'lganlardan qo'rq. Demas sen bir taraf va men bir taraf. Avval o'zing taraf bo'lganlardan qo'rq. Egilib bukilib kelganlardan qo'rq.